Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Namangan viloyati boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida o'simlik yog'ini yashirin ravishda qadoqlashga mo'ljallangan yashirin sex faoliyati fosh etildi. Aniqlanishicha, bir guruh fuqarolar hech kim bilmaydi qabilida ish tutib, paxta chigitdan olingan yog' mahsulotlarini qayta qadoqlab, sotish bilan shug'ullanib kelishgani aniqlangan. Ya'ni ular bugungi kunda savdo rastalarida sotilayotgan yog' moy korxonalarida ishlab chiqarilayotgan yorliqlardan foydalanishgan. Tadbir davomida xonadondan 195 dona Zinnur, 450 dona Idealni hamda 188 dona polietilen idishlarga qadoqlangan saxovat yorlig'i yopishtirilgan yog' mahsulotlari borligi aniq. Bundan tashqari ko'zdan kechirish jarayonida 5294 kg paxta yog'i, 2854 dona har xil turdagi qopqoqlar, 10481 dona, jami 35 turli nomdagi yorliqlar ashyoviy dalil sifatida olindi. Shuningdek, sex faoliyatini amalga oshirishda elektr tarmog'iga yashirincha ulanib 10 million 200 ming so'm elektr energiyasini talon-taroj qilganliklari ham ma'lum bo'ldi. Shu o'rinda eslatib o'tamizki, mamlakatimizda chigitdan olinadigan mahsulotlarni qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish hamda muomalaga kiritish javobgarlikka sabab bo'ladi.